tane mi tuttu oradan? İşte. Peki oradan mı peki? Ha, bugün Xudo xolası 23. Mana perevallarda kor. Ha, Qo'qon 77 km. Qo'qon 77 km qopdi. Mana qorlar. Perevalda qor. Qayerdadir bahor. Sabablari yo'limiz toza. Ha, yo'llar zo'r, chip-chesti. Yaxshigina yoqqan ekan mana. Erib ham ketib shekilli. Sovuq ham keldi. Ana qor. Ana qor. Bir ekini pasaydırayım. Evet. Tabii, hadi
Barcha do'stlarga Qirg'ona Toshkent pirvaldan salom. Oddiy davona. Oldinda yana kamera bor. Mana birinchi tunnelga kirdik. Tunnelda olish mumkin emas. Barcha bizni ko'rib turgan do'stlarga alangali salomlar mana shu lokadan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Birinchi tunneldan chiqdik. Juda ham chiroylik.